Keyingi partiyamizga ekazakni noyobidan yetib ketdim. Qaranglar, jonivorni stokalarga ahamiyatni bering, hoji aka. Qo'y qilib olmoqchi bo'lganlar aloqada bo'lasizlar, yuzlariga ahamiyatni bering. Ishqilib dollarga qo'ya olmaysizmi bittani? Yo'q, Rustamjon, endi buni bizga оптом keyin оптом sotiladida bular. Aha. Akalar, qo'ylarni tozalaridan bugungi kunda xohlasa yetib keldi. Videoni erinmasdan oxirigacha ko'rib turing. Qo'ylarni narx navolar bilan birma-bir sizlarga yoritib borishga harakat qilamiz, akalar. Qo'ylarni elitalarga ishqibozlar, mana Muzaffar do'stimiz qo'ylar ideallarini olib kelibdi, akalar. Bugun съёмка larni biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepag'uron qishlog'ida съёмка qilyapmiz, akalar. Bugun hafta kunimizga dushanba. Boshlangan kunlaring hammaga xayrli va barakotli bo'lsin deya biz съёмка larimizni boshladik. Bugun 4 may. Mana qo'ylar haqiqiy ideallardan do'stimiz olib kelibdi. Muzaffar, birinchi partiyamizga qanaqalar endi? Birinchi partiyamizga, Rustamjon, to'qliqqa o'tgan so'lg'alarda bitta qo'chqor, 5 ta urg'ochi. Soni nechta? Sonimi? Soni 6 dona. Soni 6 dona. Bir qo'ra. Bitta obunachimizni qo'ylar ekan, xudo xohlasa olib tashlab qo'yadigan ideallardan yetib kelib qo'yiladi. Qarang, toza variantlardan yuzlariga ahamiyatni berasiz, hoji aka. Mana dumbo'g'ochlari hamma yo'g'i ideal, stakan tuyoq, haqiqiy ideallardan ekan. Hop, Muzaffar, bo'ladi, yedisida muammosi yo'q a? Xudo xohlasa yebishida muammosi yo'q, Rustamjon. Seleksiyani hojibolarimizga tarqatib qo'yishadi. Tarqatib, xudo xohlasa seleksiya qilishadi buni avval. Qo'y izlab yurganlarga, akalar, поделиться qilib yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Mana shalpon quloq, haqiqiy oq yuzlaridan. Qo'chqor. Mana qo'chqorda ham haqiqiy горбонос lik, dumboshdan qarang. Dumbasi. Oq oqishidan, mana haqiqiy tikka dumbasidan So'ragan. So'ragan. Boshladi, keldida. Tulovga kelibdi. Qo'zilarni pishdi o'zi. Qo'zilar mana o'zi sutga to'ygan, umuman orqaga qaytmaydigan, pashti kuzda qo'chqorni qo'shib, bolasini olib ko'paytiradigan variantlardan ekan. Xo'p, Muzaffar, bularni yosh oyliklari qanaqa endi? Yosh oylar 6 oylik atrofida. 6 oylik Yoshga to'lib atrofida, qoldi. Yoshiga to'lgan bo'ybaslari. 70 плюс olishaveradi. 70 ham chiqadi kerak bo'lsa. 70 плюс минус ga olishaverar ekanda, 70. 75 плюс минус ga olishadi. 75 плюс минус ga olishaverar ekan, xudo xohlasa. 70 ga olishadi lekin. Ha. Misol uchun, borgandan keyin picha-picha baland chiqsa, xursand bo'lib qolishadi-da. Xursand bo'lishadi. Mana olib tashlab qo'yinglar, bu shalpon quloqlarni oq yuzlaridan, mana bu yuzlarga ahamiyatni bering. Haqiqiy ideallardan ekan. Xo'p, Mustafa, buni oldi qochdi gapni gapirmaymizda, bo'ladigan narxini chiqarib qo'ya qilamiz, obunachilar ko'p kuttirmasdan. Rustamjon, buni bir joyga olsa 5 milliondan emas, 200 mingdan kam berishadi. 200 mingdan kam berishadi. 4 800 dan. 4 million 800 dan. Доставка mizni qayergacha qilib berasiz? Доставка si O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Misol, kelib ko'raman deganlarga Наказ tashlab beriladi. Наказ ni tashlab berasiz. Misol, Muzaffar, endi odamlar har xilda, misol uchun, ikkita olishga qurbisi yetadigani bo'ladi, bitta olishga qurbisi yetadigani bo'ladi. Ularga nima qilamiz? 4 million 800 da olishadi, bitta olsa ham, ikkita olsa ham ketaveradi. Ketaveradi ichida. Misol, оптом olsa qanchadan o'tib berasiz, mana qo'lingizni tashlang. 100 mingdan qilib beraman. 100 mingdan bo'lsa, obunachilarimiz past ketmaydi. Tarsi shu siz aytgandan olishaveradi. Buni yengil qilib, chiroyli qilib o'tib 4 berasiz. million 600 dan olib, лайк ni bosib tursin, baraka ketaveradi. 4,5 Bor dan. Baraka. 4 million 600 dan bir joyga ketadi. Доставка si ichida Telefon qilishadi. Meni bo'ynimga. Qayerga nimadir o'tib berasiz telefon qilishsa. Telefon qilsin, ishni bitiramiz. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Aloqada bo'laversa, 4 million 600 ming so'mdan bexayr ish bo'lmaydi. Xudo xohlasa, mana shu kanaldan ko'rib telefon qildim desalaring, xudo xohlasa chiroyli qilib o'tib berishadi. Aloqada bo'laverasizlar, akalar. Yo'q bo'lsa biz keyingi partiyalarimizni olib chiqamizmi? Keyingi partiyaga ham zo'rlari bor. Keyingi partiyalarimizni olib chiqamiz. Akalar, keyingi partiyamizga mana shalipon quloq zotga, haqiqiy nasllikka qo'chqorlarni elitalari ekan, Muzaffar. Xudo xohlasa zo'rlardan, Rustamjon. Mana qo'chqoring bormi desa, mana qiladi. Olib tashlab ko'paytiradigan variantidan kelibdi, akalar. Xudo xohlasa videoni erinmasdan oxirigacha ko'rib turavering. Qo'yni ekazaklaridan, har xil turlaridan bunga yetib kelgan, ha, Muzaffar? Zo'rlardan kelgan. Obunachilaringizga ham olib kelganmiz. Ekazakni oxiriga saqlayapsiz, a? Ha, oxiriga chiqarib beramiz ekazaklarni ham. Ekazaklarni ham oxiriga Лайк ni chiqarib bersak. bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. Aha. Xudo xohlasa zo'rlardan chiqaradi bizni. Zo'rlardan chiqaradi. So'rab hali yana kelyapti. Soni cheklanmagan. Soni cheklanmagan. Только faqat shu sariq arashani tozasi emas u. Mana shu sariq qo'y. Sariq qo'ylar, mana akalar. Zot yo'nalishiga olishaveradi. Mana shularda, akalar, nasl qilib olsalaring bo'ladigan variantlardan. Xo'p, Muzaffar, soni nechta? Soni 5 dona, 5 donasi ham qo'chqor. 5 dona, beshalasi ham qo'chqor variantidan. Akalar, qo'ylarga ahamiyatni bering. Dumbovoshlariga, tuyoqlariga qo'y olishda, akalar, adashmanglar. 50 ta jaydari qo'yib boqmang. Mana bunaqa shalpon quloqlaridan 10 ta 15 ta jay qo'ysalar ham o'sha 50 tani nimasini beradi, kayfini beradi. Xo'p, Muzaffar, bular 700 ta hamma yoq sinovdan o'tgan. Ha, hamma yoq sinovdan o'tgan. O'tgan. Rustamjon, Olib borib yedirib sinab olaverasizlar. Xo'p, bular yosh oyliklari, bo'ybastlari qanaqa? Bo'yvaslar 70 плюс, 75 ham chiqadi, 70 плюс olishaveradi. Aha. Yosh oyliklari? Yosh oyliklari 6 oylik atrofida. 6 oylik atrofida. Mana qo'ylarga ahamiyatni bering. Mana shuni shuning uchun. Mana shuni ushlangchi, mana shuni. Uyda qarang, u yerda ham noyobidan bu jonivorni qarang, hoji aka. Mana shu qo'ylarni olib tashlab qo'ysangiz, maza qilib baraka topadigan. Xo'p, Muzaffar, buni ko'p obunachilarni kuttirmaylik. Bo'ladigan narxini o'sha aytganimdek, mana anaqa olim qo'ylarni qarang, narxda eng muhimi. So'lova narxida ketaveradi 4 million 600 dan. 4 million 600 dan. 4 million 600 dan ketaveradi. Ha, nimadir bunga tashlab bering. Bo'ldi, 4,5 milliondan ketaveradi. 100 ming o'tasa, Muzaffar aytyapman, obunachilar past ketmasdan o'sha 4 million 400 dan ketadi. 4 million 400 dan. Bir chega olsin, Mana bitta gapiraman, 43 dan. Unda qoplamay qoladi. O'zi 4,5 usti sotish kerak. Shunda qo'chqor bular. 43 dan Danga. bo'ldi, boshqa gap sig'maydi. 4 million 300 dan olishadi, dastlabkani o'zlari qilib olishadi. Yo'q, dastlabkasi bu bo'lmasa o'zlari kerak o'tishaveradida. Bo'ldi, lakni bosib Internetda nima sabab olishadi? Dastlabkasi tekinlik uchun olishadi. Qo'llab-quvvatlab, lak bosib, qo'llab-quvvatlab bu odamni hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Bo'ldi, 4 million 300 dan siz obunachilaringizga ketaveradi. Ketaveradi. Bir joyga Joningiz olishadi. sog' bo'lsin mana akalar. Bir joyga 4 million 300 ming so'mdan shalpan quloq, toza reklama, quloqlarga ahamiyatni bering. Videoni erinmasdan olib ko'rib turing. Yo'qsa biz keyingi partiyalarimizda olib chiqamiz. Telefon qilasizlar, bexayr ish bo'lmaydi. Keyingi partiyamizga mana elitalar, jonivorlarni qarang, mashalloh. Haqiqiy qo'yni noyoblardan bugunga yetib kelibdi. Muzaffar, soni nechta bu yerda endi? Hozir Rustamjon 10 dona. 10 dona. Bitta obunachimiz maza qilib olib ko'paytiradigan variantidan ekan. Bularni qanaqa qo'chqormi solon bular? Voy Rustamjon, bir dona qo'chqor bor mana, mana shu qo'chqor. Bir dona qo'chqor. Mana qo'chqor ham haqiqiy ayridumba razrezligini qo'shib qo'yilibdi. Xudo xolasa o'zidan ko'payib yuraver ekan ha. Shundan ko'payaveradi Rustamjon bular. O'zidan ko'payib yuraveradigan variantlardan ekan akalar. Aloqada bo'laverasizlar, xudo xolasa narxlar borgan sari arzonlab qulaylashib boraveradi. Xo'p, bular 700 ta hamma yo'q sinovdan o'tgan. Sinovdan o'tgan, hammasi zo'r. Yoshliklari qanaqa bo'ladi endi? Yoshlar 4 oylik atrofida olishaveradi. 4 oylik atrofida. Mana akalar qo'ylarni qarang. Stakan tuya hamma yo'q, misol uchun oyoqlarida nimasi yo'q, nuqsoni yo'q. Qo'yni ko'rishda akalar adashib qolmanglar. Bizni kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'ysalar, mana bunaqa yaxshi narsalar kelganda ulgurib qolasizlar. Pul yengillardan kelganda. Xo'p, bo'ybaslari qanaqa bo'ladi? Bo'y bastlari Rustamjon 65 ga olishaveradi. 65 ga olishaveradi. Plus 65 plus. 10 dona dedingiz, bir dona qo'chqori bor, qolgani urg'ochi. Ha, shunaqa Rustamjon. Mana qo'ylarni qarang. Xo'p, Muzaffar, buni bitta obunachimiz olsin, maza qilib boqsin buni. Sizdan olib baraka topib, siz duo qilib boqib yurishadi. Narxini nechi puldan qo'yib berasiz? 4 million 200 dan berishadi. 4 million 200 dan demang, 4 ga pastiga yo'l qo'yib bering buni. Bunda qoplamay qoladi Rustamjon. Danga. Yo'q. Sizda misol uchun 10 tasini olishyapti. Misol uchun 2 ta olishgan yo'q, 3 ta olishgan yo'q. Nimadir qo'yib berasiz. 100 dan olishsin. Yo'q, 4 ni pastida qo'yib berasiz. Bo'ldi, pastidan olsin 4 million tekis olishsin. 4 million tekis emas. Misol uchun obunachilarga sal yo'l qo'yib, mana shu qo'ylaringizni olsin, boqsin. Buni yengil qilib 4 ni pastida nimadir tashlab bering. 50 ming ayriq bersam bo'ladimi? 50 mingdan voy sizga yarashmaydi. Optimchiga 50 ming yarashmaydi. Bo'ldi, 100 ming ayrini qilib beraman, dastlabkasi meni bo'ynimga. 3 million 900 ming so'mdan. 900 ming so'mdan olishsin. Joningiz sog' bo'lsin akalar, buni qarang. Jonivorlarni 3 million 900 ming so'mdan mana aloqada bo'laverasizlar. Haqiqiy puli yengil urg'och varianti. Akalar, urg'ochisini kamdan kam cho'pon beradi, chunki o'zlaridan nasl olib qolish uchun. Mana shu bolalar tug'ib kelyapti. Mana Optimus like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Maza qilib boqasizlar. Yo'q bo'lsa biz keyingi partiyalarimizga olib chiqamiz. Keyingi partiyamizga mana elitalaridan, toza variantlardan mana akalar Optimusga haqiqiy jonivorlarning oq yuzliklaridan, toza variantlardan yetib kelibdi. Muzaffar, soni nechta bu yerda? Soni 5 dona. Soni 5 dona. Qo'chqor sovliq. Qo'chqor Rustamjon. 5 dona qo'chqor. Hammasi qo'chqor variantidan. Oq yuzini qarang, bittashini ushlangchi, mana shunga ishqim ketdi. Bu jonivorni qarang. Buni misol bag'rini silab, 1000 dollar, 500 dollar qilmaymiz. Shunaqa qo'yib yuborishyapti, mo garbonuslarni ko'rib, bolalar 1000 shunaqa deveryapti. Buni misol uchun optim kelgan, yengil qo'yib berasizmi? Narx yengil Rustamjon. Yengil, xudo xohlasa, obunachilar pulni yengil bo'lyapti. Bular yoshliklari qanaqa? 3,5 oylik atrofida. 3,5 oylik atrofida. Bo'ybastlari 65 olishaveradi. 65 ga olishaveradi. Narxi buni 4 da. Hozir qanchadan qo'ydik bundan kattalarini? 3 million 900 dan qo'ydik. Ha? Sonlar narxida ketaveradi, bo'pti. 3 million 900 dan. Bo'ldi, 3 million 800 olishadi, dastlabkasi meni bo'ynimga. Video chiqmaydi. Bunaqa narx qo'ydan bo'lsangiz bularga. Bo'ldi. Olishsin, mayli, baraka topsa 3 million 700 dan. 3 million 600 dan boshqa gap sig'maydi. Dastlabkasini Samarqandgacha qilib berasizmi? 3 million 600 dan ketdi. Qoplamaydi Rustam. 3 million 700 dan bo'lsa, mayli olishsin, dastlabkasi meni bo'ynimga. Mana akalar, qo'ylarni qarang. Haqiqiy simpatikalar, toza yarichkalari, stakanti yo'q, quyruqlari ochiq, haqiqiy ideallar. Yo, bir nima tashlab bering buni. Muzaffar. Rustamjon, o'zi 4 milliondan sotish kerak. Mayli, siz obunachilaringizga 3 million 700 da olishadi, доставка si meni bo'ynimga ketadi. Samarqandgacha qilib berasiz. Доставка sini qilib beraman. O'ylashmang. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. 3 million 700 ming so'mdan Samarqandgacha aloqaga chiqaverasizlar. Telefon qilgan odamni ishini bitirasiz-a. Qilgan odamni ishini bitiraman. Bitta ikkita odamga plyusi bor ammo. Bitta ikkita o'yinga plyusi bor. Komplekt olsalaring, mana shu misol uchun dollarga ishlab turgan qo'y ham so'mda ketyapti ekan. Aloqada bo'laverasizlar, akalar. Yengil variantdan so'raganlar, mana haqiqiy idealidan, toza variantidan. Bu to'shlarni qarang, jonivorni. Haqiqiy zotini olib ko'paytaman degan aka bo'lamiz, aloqada bo'laverasizlar. Muzaffar, bular yoshlik qanaqa endi? Rustamjon, bularni yoshlik o'sha 6 oylikka o'tib qolgan bular. 6 oylikka o'tib qolgan. Ha, shunday. Ekizaga bu javob. Va bitta qo'ydi bolasi. Bitta qo'ydi bolasi, ikkalasi ham urg'ochi. Xo'p, Muzaffar, bularni bo'ybaslari qanaqa ikkalasini? Ikkalasini bo'yvaslari, Rustamjon, 65 ga olishaveradi. 70 ham chiqmasa kerak. 65 ga olishsin, 65 ga olish, ha, olaver ekan, 65 plyusda. Mana dumbalarga ahamiyatni bering. Asli qo'yiga nima qilishmaydi, qo'yni sortiga qarashadi. Sortiga asosan Steykalarni bu steyka sortiga qaralar ekan, akalar, aloqada bo'laverasizlar. Bu uzunligini qarang jonivorni. Haqiqiy elitasi mana bunaqa bo'ladi. Toza variantlar, yarichkani toza varianti. Xo'p, Muzaffar, bu qarang jonivorni. Narxda eng muhimi. Narxi, Rustamjon, 5 milliondan ketaveradi bir joyga. 5 milliondan. Bitta egaga olishsin. Necha pul o'tib berasiz? O'zi yaxshi narx qo'ydik. Yo'q, o'tib beradiganingizni gapiring. 100 ming ayirma qilib beraman. Voy billah. 100 ming, yana 100 ming. 100 mingdan. 100 mingdan. Dan. Kelishtirib narx qo'ying, Muzaffar. Keling, Bitta sizni obunachi bitta olsin. obunachilaringizga bitta narx qo'yaman, ammo bittadan olishadi, qayta so'rashmaydi. Mayli, 10 million emas, 9 million 800 ham emas. 9,5 ga ketaveradi bir joyga, доставка si meni bo'ynimga. 9,5 ketaver ekan. 9 million 500 mingga. Joningiz sog' bo'lsin, qo'ydi qarang. Mana haqiqiy toza variantlar mana. Qarang, elitasi mana bunaqa bo'ladi. Boqing, ikkita bo'lsa ham zo'rini boqing. Hali boqyapsizmi? Zo'rini boqing deydi-yu. Ko'rganingizda charchoqlaringiz chiqib ketsin. Mana bunaqalarni boqing, aka. Qo'ylarni qarang. Kayf qilasiz buni borib boqsangiz, maza qiladigan variantidan. Yo'qsa biz keyingi partiyalarimizni olib chiqaveramiz. So'nggi partiyamizga mana qulog'i 20 plyusdan yetib kelibdi, Muzaffar. Xudo xohlasa, zo'rada yetib keldi, Rustamjon. Mana qarang jonivorni. Hoji bolalarimiz olishsin. Maza qilishadi bu to'shni qarang, to'shni qo'chqorda ham yo'q bunaqa to'sh. Bu maza qilib boqadigan variantdan yetib kelibdi. Bu safar bularni yoshligi qanaqa bu urg'ochimizni? Bir 6 oylik, 7 oylik atrofida. 6 oylik, 7 oylik 7 atrofida. oylik atrofida, ha. Aha. Xudo xohlasa, zo'r seleksiya qilishadi bular. Seleksiya qilaveradigan variantdan. Разрез, haqiqiy cho'tki dakansi. Yoshliklar necha oylik dedingiz? 7 oylik olishaveradi. 7 oylikka olishaveradi. Buyruq Mana. qo'chqor qo'shsa qochadi. Qochadi, xudo xohlasa, qo'chqor zo'rini qo'shing, akalar. Bu quloqqa ahamiyatni bering. Garbonos. Mana quloq широкий larni qarang. U yerda ham toza variantidan ekan. Mana aloqaga chiqaverasizlar. Narxi nechi pul buni? Bu quyruqlarning ochiqligini qarang. Rustamjon, 5 millionga ketaveradi bu. 5 million so'm. 5 million so'mga ketaveradi. Apdan 5 ming dollar qo'yapsiz mumkin debmi? Yo, dollarga chiqmaydi, so'mga chiqadi, Rustamjon. So'mga chiqadi. So'mga. 5 million so'm xayri qanaqa bo'ladi? 100 ming ayirma qilib beraman, Rustamjon. Yana 100 ming o'taman deysiz, a? Bu safar Bo'ldi, obuna- o'tganda 200 200 300 300 o'tib yuboring. Bo'ldi, 200 ming o'tib beraman, 5 4 million 800 ketaveradi. 4 million 800 ming so'mga доставка si ichida qilib berasiz. Ha, ketaveradi, Rustamjon, mana.